Biz O'tirin. Ish kel. Sovchi mana biza bo'lamiz. Endi gap bundoq otam. Shu sizni bog'ingizda bir gul bor ekan. Bizda bir bulbul bor. O'ychi o'yini o'ylaguncha tavakkal ishini bitirar degan mashoyixlarimiz. Shu ikki yoshni birga shunday qovushtirib qo'ysakdi, baxtiga mana biz kafil. Nima dedingiz? Otam. Shunaqami? Ha. Qarang. Bog'izda hali bulbul ham shu yerda deding? Ha, shu yerda. Mana bulbul. Mana yigitmisan, yigit. Al yigit. Bunaqasini kunduzi chiroq yoqib topa olmaysiz. Ha, tuzu yigitga o'xshilla. Omon bo'lsinlar ish qilib. Ha, tuzu, tuzu. Yashaylar. Ha. Abu ukamizni ota-onalari bundo kelib o'zlari yo'q. Ularni ovora qilmay qo'ya qoldik. O'zimiz keldik. Ha. Tuzu, tuzu. O'zingiz hal qilib qo'ya qolinglar deb siladi, ha? Ha. Ha, shunday. Shunaqa deylar, ha? Ha, yashaylar, yashaylar. Shartda o'zingiz xalq qilib qo'ya qolamiz deb siladi. Og'aylar baxtini o'ylab, ha? Qoyil, qoyil, atuzo, maladis. Shunaqa deylar, sovchi bo'lib keldi o'zi, deylar. Atuzo, atuzo, atuzo. O'zi zerikib turuvdim. Kim kelarkin deb. Yash qildinglar kelib qaraylar. Onanib ketyapsizlar. Yashaylar, yashaylar. Bu sizni otingiz nima edi? Ergashbek. Ergashbek, buyoqqa keling shu ke. Xo'p bo'ladi, xo'p, xo'p. Buyoqqa keling. Vasaliyga siyib qo'yibsiz-u. Abu qani mana otingiz. Yo'q, buni qotdim yo'q, mana. Qani mana. Mashinaga kelib turinglar, xo'pmi? Yo'q. Siz otingiz nima edi, yigit? Manimi? Bu choy tayyor edi, ichib ketsanglar bo'lardi-da. Choyingni ham. Jonimga tegdi. Qo'yver, daraxtni bir tepsang qiz yog'iladi. Boshqasini topaman. Boshqasi kerak emas. Topchay qiz yig'ursin sadi. Qayoqqa? Yur, yur. Qo'shnimning kaftini ham dabdala bo'ldi. Nimasini aytasan?